Şan qildim deb mantiq qo'ydigan, polo qildim deb sho'ylichel qo'ydigan xonimlar bayna qarangizlar biga shunchalik bir o'xshatib qolayninkin qo'shangni titib tuvatimiz g'ozadi, dasqiningizlardi, gul tamog'ingizlardi taq ketmisi sabamiz. Oldi bilan xamir tutib olmiz, alnuriniki ulurdi qo'shanglar qaynoq o'xshaydiki bir ko'st qo'yay sizlarga bugun. Qizg'ariq suvga xamir turish, azariq toz bir qo'shiq shikarsab elashtirib xamir tutsak asa xamir bo'ldi jum xonimlar. Qiymisiga bog'ishimizdagi bir yerlari tiqil ketgan go'shtlar va maylar va mashtaqaqda ishiltaveramiz. Lekin mayliq go'shtchi qara qo'g'ay tuqqalamay azuqasi o'xshamaydi chun. Piyozni uningda qacha qilib suv qo'ysangizlar, yig'lamayli to'raysizlar jum piyozni. Men oq qizil 2 kil piyozni to'ra qo'ydim. Tam biza paxlindamizmi? Andi normal tetig'idek tuz soldim, qarmush soldim, andi ma qiymis tig'im tig'im quvvatli qo'yib deb alnuriniki 100% lik sap zaytun mayda 2 qo'shiqcha qo'ydim. Aki bir chachin suv qo'yib rasmiy tamlanguncha suyini ichketguncha aralashtiramiz jum tuqqanlar. Mana xamirimiz xeyli bo'libdi, tuqqanlar. Xo'shaniki xamirini normal bo'ldirganlar va aralli bo'ldirib qildiganlar va rasmiy bo'ldiraverdiganlar va cho'q qaynoqli qilsangizlar vaqtingizga qarab qilsangizlar bo'laverdi. Men go'sht qiymaniki suvi chiqmagandiki deb mana shu xamirlarni hammani ichib olgandiki tuzib oldim. Men aka xamirni ustiga qiymalarni men tayyor qilib oldim. Xamirni men qiymini oshirmay debchi. Ammo har ikkitasida xonimlar mana qilmangizlar jum chaprarak bo'lmasangizlar uni shamolda tavirsizlar. Am azariqli qilsangizlar 15 ta 20 ta degandek aka mashna holat qilsangizlar bo'ldi. Tez chapar xonimlar mant xo'shan qilganda cho'qim mavsun sinab qilingizlar. Andi tigituz qazlangizlarga may qo'yib qizg'andiki salpal sovutib olib aka normal o'tazalashni boshlasangizdar bo'ldi. Ammo yog'i qarab qo'yib ketmangizlar jum yog'ini ozliqib qizartib olsangizlar bo'laverdi. Cho'qim mashna qo'yish shart emas. Bizni uydagilar ost-ustini emas, yollarni ma hamma yerini mashna qizartib yeyishni yaxshi ko'ramiz. Shuningga qara qo'ydim bir ishqaz ishlatgan bo'ldigan kedib. Alluriniki maylari asa qarib olmaydamizmi? Mana hammasini zalab olgandiki yig'ini to'kaverib azaraq aqab patmay qolmag'ay deb bunaq yansig'i mitizdim. Agar sizlar bir qavatli qisingizlar kerak bunaq chiqib bo'lmasa bunaq yantoq qilmangizlar bizlar sat chiqqoldi bunaq qisingizlar cho'yib yumaloq bo'lmasdi. Asli holati bo'yicha radlik tizib olgandiki arshidi suv qo'yaversangizlar bo'ldi. Jumi 15 minut dimlab qo'yamiz. Ko'rganingizlar barmiki zavsan chiqirgan do'konlarda hargiz jimlamaydi, qozondil dumlaydi. O'shaniki ichtish quvvatli bo'lganki bizlar xamsay piylab yeysizlarda buningga qurg'usingizlarga taymaydi. Aka ochiqsi issi o'riqlaydi deydigan gapim bor. Rasmiki, qapmiki, ras bo'lsa-ma, ammo men cho'qim sapashliqda ishlangan ochiqsida o'riqlatishi mumkin deb qarayman sizlar-chi. Bayli qaynoq lo'g'ay ish qilib saqlamligingizlar uchun Alnuriniki gullik markasidagi ochiqsi yaxshi tanlashingizlar bo'la oladi. Ko'ringizlar meni, men xo'shangni maqtamasam, o'zi so'zlab tutdi-ku tuqqanlar. Ullari yumshoq qiymalarni tamchib turibdi. Yesingizlar, tilingizlarda qag'idek bir xo'shang bo'ldi jimim. Mana yumshoq issiq tomoqlarni qilganda momamga nechta ivat bo'lmasam kanimdi o'tmaydi. O'rganib oldingizlarmi tuqqanlar? Amisi meni qo'llash yusida jiq yuraklarni gullarni aymay bir qo'yingizlarchi shu yurak baga qo'llaringizga barkatlar uzilmaga sevimli tuqqanlar.